Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamolda ochilib. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Platina mol bozorini yonidamiz. Bu yerdan sizlarga mana yangi kelgan Greenford parada buqalarni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerdan ko'p Greenford, Avlikol, Angus'lar ko'rsatganmiz. Bugungi kelgan partiya mana shu Greenford parada buqalardan kelibdi. Tirik vazmiga 300 kilo, 350 kilo, 250 kiloligi ham chiqishi mumkin ekan. Ko'proq olganga 35 ming so'mdan kiloga tortib berishga berishar ekan mana. Anguslari bor, ichida hozir 4 dona angus qolgan. Ularni 40 ming so'mdanga taroziga qo'yib berishar ekan. U chekka tarafda shu 400 kilo atrofida keladigan anguslari bor ekan. 6 tami, 7 ta shunaqa. Ularni 38 ming so'mdan taroziga qo'yib berishar ekan. Bozorga kelganda mana yakshanba kuni Platina mol bozori bo'ladi. Bozorga tushib, mana shu buqalarni narxiga sekin solishtirib ko'rib bu yerda mana olib ketishingiz mumkin. 35 ming so'mdanga mana taroziga qo'yib berishaverar ekan. Hozir sizlarga aytadigan bo'lsam, mana bu ko'rinib turgani, mana sahrayapti. Mana shunda 300 kilo chiqib qoladi. 300 kilo, 320 kilo mana olib ketadiganimiz. Nari ber shu 300 kilo bo'lsa kerak mana shu ham. Bu taxmin aytayapman, ya'ni taroziga chiqqanda bilinadi nechi kilo chiqishi. Ichida mana bunaqa kichkinalari ham bor mana. Mana bu kichkinamiz, shu 280, 300 bo'lsa kerak ular ham. Mana shu 280 mana ular chiqadi. 350 mana bular chiqishi mumkin. Shu 360 kilo, 400 kilogacha bo'lishi mumkin endi bu yerda. 450 ham chiqib qolishi mumkin. Chunki ularni taroziga tortganda o'shanda bilinadi nechi kilo chiqishi. Mana bu rasa zo'r ekan lekin mana bu ketadigani, tozasi ekan. Eng dahshat ekan mana shu. Sementalga ham o'xshab ketar ekan bu. Greenfordlarda hurmatli do'stlar, turi ko'p, bo'yi 1.20 dan yuqori o'smaydigan Greenfordlar bo'ladi. Umuman o'smaydi ular, faqat semiradi xolos. Ha, bular mana hozirgi holati ham buzoq holatidan bo'yi shuncha mana. Chiroyli semiradi ham, o'sadi. 35 ming so'mdan mana mana shu hammasini olaman deydigan bo'lsangiz, quyuq suviga 35 mingdan mana qilib beraveramiz deyapti. Endi ichidan tanlab-tanlab zo'rini, kichkinalarini olamansangiz, ozgina qimmatroq bo'lishi mumkin. Bu kelganda o'zlaring mana kelishib olasizlar. Hammaga omad tilab qolamiz, hurmatli do'stlar. Kelganda yedishni, sog'ligi ham yo'g'ini sinab ko'rib olishni tavsiya qilaman. Mana bu ketadigan Greenford haqiqiy zo'r tozasi ekan, mana ketadigan bes shoxli. Barragina o'zi mana hozirdan ma'lum mana semirib ketishi. Mana shular chiroyli semiradi. Mana ketadigan mana ko'rib turasizlarmi? Hammasi semiradi, hammasi ham o'sadi. Bu ozoda pokiza yurganligi uchun jullari poqmoqda bo'lib chiroyli ketyapti mana. Mana shu 400 kilo chiqib qolsa kerak mana shu turishidan. Baqat zo'r ekan mana shunday. Anguslar, u anguslar. 4 dona angus bor. 300 kilo shunaqa chiqsa kerak ular ham. Ularni 40 mingdan qilib berishar ekan. Ola qoralar ham bor ekan bu yerda. Cho. Cho jonivorlar. Cho. Mollar yaxshi mollar lekin bular, Xudo xolasa. Chiroyli o'sadi. Cho. Mana anguslarimiz 300 kiloga yaqin besi bor. Toza zo'rlardan mana shu shuydigan ikkitasi. Mana shular tonnovi yuklardi mana shular Xudo xolasa. 40 ming so'mdan bular. 4 tasi bor, 40 ming so'mdan. Toza zo'rlar lekin. Bular yeyishini qarang. Mana bitta chiqqan atxotni ham urib tiqib yuradi ekan bular.